Bizni bu yerga sog'ligimiz, qizimni sog'ligi yo'qligi tufayli keldik. Bizga judayam Regimen Hair Tour juda katta yordam qildi. Bizni bilet oldik, o'zlari bizlarga viza chiqardi. Kelishimizdan oldin o'zlari chiqarib, vizamizni tayyorlab jo'natdi. So'ngra biz samolyotga bilet oldik, keyin keldik. Aeroportda bular kutib oldi bizlarni. Kutib olib, judayam xizmatlaridan judayam mamnunmiz. Kutib, taksiga mindirib, bizlarni joylashtirib, kasalxonaga olib bordi, olib keldi, vrachlarga ko'rsatdi, tarjimonlik qildi. Umuman xizmatlari judayam yaxshi, ishonchli, ishonsangiz bo'ladi. Biz judayam mamnunmiz. Qizimni opa har doim birga bizlar bilan birga yurdi. Mehmonxonadan oldi, olib bordi, ko'rsatdi doktorlarga, hammasiga. O'sha kompaniyani hamma insonlariga rahmat aytamiz. Vrachlarga ham rahmat. Judayam yaxshi qaraydi, judayam xushmuomala, judayam ishonchli. Navaz bizni kutib olib, butun xizmatlarimizni qildi. Alloh undan rozi bo'lsin, bizlar ham rozimiz. Xizmatlariga rozimiz, ishonsangiz bo'ladi, judayam yaxshi.